Assalomu alaykum. Yangi yilni yangi quvonch, yangi orzu umidlar bilan kutib olayotgan azizlar. Bugun Ichki ishlar vazirligi san'at saroyida ajoyib xayriya konserti bo'lib o'tmoqda. Biz bugun ana shu xayriya konsertidan ajoyib lavhalarni sizlarga namoyish etamiz. Kirib kelayotgan yangi yil munosabati bilan barchani tabriklaymiz hamda ko'rib turganingizdek qo'limda mikrofon turibdi, ya'ni Havas guruhining xayriya tadbiri bo'lib o'tmoqda. Bu konsertimizga nima desam ekan, sevimli san'atkorlari tashrif buyurgan. Bulardan mana birisi Munisa Rizayeva, ular bilan suhbat qilishga harakat qilamiz. Hozirda assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rinib turibdi, kayfiyatlaringiz juda ham zo'r, to'g'rimi? Chunki bu yangi yil. Siz mana hozir Havas guruhining konserti dasturiga keldingiz. Shu Havas guruhiga bir-ikki og'iz tilaklaringizni hamda muxlislarimizga tilak bildirib qolsangiz. Endi avvalambor assalomu alaykum. Havas guruhiga omad, yana bir marta omad. Bizani muxlislarimiz uchun yangi yil bilan tabriklayman. Sog'-salomat bo'linglar. Xursand bo'lib butun yil yuringlar. Assalomu alaykum. Bugun juda ham o'zgacha ko'rinishdasiz. Mana bugun bayram, endi xayriya konserti bo'yapti Mehribonlik uyiga. Biz ham o'zimizni hissamizni qo'shayotganimizdan juda ham xursandmiz. Hozirda xayriya konsertimizga eng birinchi bo'lib Ummon guruhi tashrif buyurdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Havas guruhiga dil tilaklaringizni bir sizlardan tinglasak. Havas guruhiga shaxsan Ummon guruhidan ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Doimo omad, ijod qilishdan to'xtamanglar. Biz va xalq sizlarni qo'llab-quvvatlashdan to'xtamaymiz. Rahmat katta. Rahmat. Konsert ijodkorlariga tilaklaringiz. Konsert ijodkorlariga tilaklarimiz shuki, shunaqa tadbirlarni, konsertlarni bundan-da ko'proq qilib uyushtirib turishsin. Hech qachon qoqilishmasin. Har doim faqat va faqat olg'a intilaverishsin. Tashrifingiz va ajoyib suhbatingiz uchun sizlarga ham tashakkur aytamiz. Yangi yil barchangizga yangi orzu va yangi umidlar bilan, yangi zafarlar bilan kelsin deymiz. Doimo sog' bo'ling. Ijodiy parvoz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Juda ham zo'r. Boshlovchi bo'lish qiyin bo'lmadimi? Bunaqa qiyin emas. Chunki bolalar bilan maza qilib, chin dildan muloqot qilsa bo'ladi. Xonandalarimiz kelib qo'shiq kuylayotgan xonandalarimiz ham hammasi juda ham bolalarimiz yaxshi ko'radigan xonandalar. Shuning uchun ularning kayfiyatini ko'rib, ya'ni bolajonlarning kayfiyatini ko'rib yaxshiligini, o'zim ham kayfiyatim borgan sari zo'r bo'lyapti. Mana hozirda Havas guruhini ilk bora siz ko'rdingiz, to'g'rimi ijodlarni? Sizlar siz ijodlarga qanday baho berasiz shu guruhning? Bolalar yomon emas. Bolalar ijro etayotgan qo'shiqlar, ular chalayotgan kuylar, bilasizmi, ancha nomi chiqqan mashhur ijodkorlarimizdan da ustun, yaxshi. Menimcha albatta buni tagida, buni orqasida ancha muncha mehnat yotibdi, ancha muncha hamkorlik ishlari yotibdi. O'shaning uchun bolalarga qoyil. Xayriya konserti tashkillashtirgan insonlarga nima deya olasiz konsert haqida? Bu albatta juda ham xayrli, bu savobli ish. Chunki hozir bolajonlarimiz shunaqa quvonishyapti, shunaqa sevinishyapti. Ularni ko'rib biz yana ham yasharib ketyapmiz-da. Qarang, bir insonni ko'ngil uyini obod qilish bu qanaqa savob? Qanaqa bu olijanoblik ish? Mana shu tadbirni tashkil qilgan, uyushtirgan insonlar menimcha ancha muncha nima deymiz, savobga qolishyapti. Nima deymiz, ancha insonlar, ancha qancha bolalarni ko'nglini olib, ularga butun umriga tatiydigan xursandchilik hadiya etishyapti. Va mana shu ishda o'zim ham biroz bo'lsa-da mehnatim singayotganidan o'zim ham juda ham xursand bo'lyapman. Spektakl o'ynaymiz, kino syomkalarda qatnashamiz, lekin mana bunaqangi xayriya ishlari biz uchun juda ham zavq. Bizani bilasizmi, bizaga yana ham qanaqadir bir ijodiy ruh beradi, kuch-quvvat beradi. Mana shunaqangi narsalarda qatnashish bu faqatgina yaxshi tomonga o'zgartiradi har bir ijodkorni. Qarsaklar ostida Munisa Rizayevani taklif etamiz. Marhamat. Hala nafasını halası, aha, oho, eşim kız almama.
bilan yondiradi, ko'nglimni ortib boradi, bilaman o'zi ham meni sevadi, bunchalar o'zini o'pib qochadi, nozlar bilan yondiradi, ko'nglimni ortib boradi, bilaman o'zi ham meni sevadi, bunchalar o'zini o'pib qochadi, kasal bo'lmasang, muncha erkalanmasang, qoshlaringni qoqib qoqib, muncha o'zingga olmasang, kasal bo'lmasang, muncha erkalanmasang, qoshlaringni qoqib qoqib, muncha o'zingga olmasang, qalbimni sol qilib ishqingga yondirib, mehringga sol qilib, o'zingcha noz qilib, so'ra bo'laman, nur bo'laman, ish kunda hali zor bo'lasan, qalbimni sol qilib ishqingga yondirib, mehringga sol qilib, o'zingcha noz qilib, so'ra bo'laman, nur bo'laman, ish kunda hali zor bo'lasan. Yonimda yo'qsan, anaman seni jonim.
Rahmat. Tabriklayman. Kelayotgan yangi yil bayramlari sizlarga muborak bo'lsin. Rahmat.